Davr talabidir ki, qonunlarga o'zgartirish qo'shimchalar kiritilmoqda. Insonlarning huquqiy savodxonligini oshishi qonunlar ishlashi uchun yagona kafolat. Lekin ko'chada davlat idoralari xodimlari bilan to'qnash kelsak, hamda haq-huquqlarimizni talab qilsak, barcha davlat idoralari xodimlariga ham yoqa vermaymiz. Assalomu alaykum. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda qonunlar ijro etilishi uchun qabul qilinadimi yoki oyoq osti qilinishi uchunmi sarlavhasi ostida tarqalgan videolavha ko'pchilik kuzatuvchilarimizning muhokamasiga sabab bo'ldi. Lavhadagi haydovchi va yo'l patrul xizmati xodimining o'zaro munosabatini kuzatar ekansiz, ikkala tomonda ham kamchiliklar yo'q emasligini guvohi bo'lasiz. Masalan, haydovchi tomonidan yo'l patrul xizmati xodimiga O'zbekiston Respublikasi qonuni haqida so'ralganda, xodim mana bu javobni beradi. Doimiy siz bormi? O'zbekiston Respublikasi qonuni bor. Qanaqa qonun? 734-qonun. Qanaqa nima u qonun? Bu albatta yo'l patrul xizmati inspektorining kamchiligi hisoblanadi, ammo haydovchining ham e'tirozini o'rinli deb bo'lmaydi. Transport va moliya sohalaridagi ayrim huquqbuzarliklarni sodir etganlik uchun ma'muriy jazolar liberallashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqida O'zbekiston Respublikasining 2021-yil 30-noyabr kunida 734-sonli qonuni qabul qilinib, qonunning 4-moddasida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi hukumat qarorlarini ushbu qonunga muvofiqlashtirilsin. Davlat boshqaruvi organlari ushbu qonunga zid bo'lgan o'z normativ huquqiy hujjatlarini qayta ko'rib chiqishlari va bekor qilishlarini ta'minlansin etib belgilangan. E'tibor bering, oradan 5 oy o'tib, ya'ni 2022-yilning 12-aprelida Vazirlar Mahkamasi tomonidan 172-sonli qaror qabul qilinib, ushbu qaror bilan amaldagi yo'l harakati qoidalari tasdiqlandi. Demak, yo'l patrul xizmati xodimi albatta yo'l harakati qoidalarida keltirilgan talablar asosida xizmat olib boradi. Mazkur qaror bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarining 7-bandida mexanik transport vositasining haydovchisi quyidagi hujjatlarni yonida olib yurishi va ichki ishlar organlari xodimlari talab qilganda ularga tekshirish uchun berishi shart etib belgilandi. Ushbu bandning 8-qat boshida esa qonunchilik hujjatlarida ko'zda tutilgan hollarda litsenziya guvohnomasini yuridik shaxs tomonidan berilgan transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi e'tibor bering, yuridik shaxs tomonidan deyilmoqda. Ishonchnomani yoki yo'l varaqasini tashlayotgan yuk hujjatlarini. 17-qat boshida mexanik transport vositasi haydovchisining yonida O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari yoxud konsullik muassasalari tomonidan berilgan biometrik pasporti yoki identifikatsiyalovchi ID kartasi mavjud bo'lgan taqdirda uning transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjati, transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risida, shuningdek, transport vositasiga egalik qilish, egasi yo'qligida undan foydalanish yoki uni tasarruf etish huquqini tasdiqlovchi hujjatlar bu yerda yuridik shaxs tomonidan berilgan transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi ishonchnoma yoki yo'l varaqasi tashilayotgan yukning hujjatlari bundan mustasno etib belgilanib, transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polisi haydovchidan talab etilmaydi deyilmoqda. Men taqdim etishim shartmi? Bu firmaning mashinasida, hurmatli haydovchi. Firmaning mashinasi bo'lganligi sababli sizda yoningizda yurishingiz kerak. Puchovka listda yurishingiz mumkin. Yoki vaqtinchalik ishonchnomada yurishingiz mumkin. Shuning uchun ta'lim qilishga majbursiz. Agar ta'lim qila olmasangiz, mashinangizni vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yamiz. Bu yerda inspektor haydovchiga to'g'ri tushuncha berganligini ko'rishimiz mumkin. Yo'l patrul xizmati xodimi bir paytning o'zida ichki ishlar organi xodimi hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari to'g'risidagi 407-sonli qonunning 10-moddasida ichki ishlar organi xodimining o'z vakolatlari doirasida qo'yilgan qonuniy talablarini, shu jumladan qonunga rioya etish hujjatlarini tekshiruvlar, materiallarni va boshqa ma'lumotlarni taqdim etish, mutaxassis ajratish, ichki ishlar organiga kelish hamda aniqlangan qonunbuzarliklar xususida tushuntirishlar berish to'g'risidagi qoidabuzarliklarni, shuningdek, ularning sabablarini va sodir etilishiga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf etish haqidagi qonuniy talablarni barcha davlat organlari, boshqa tashkilotlar, mansabdor shaxslar va fuqarolar tomonidan bajarilishi majburiydir deb belgilangan.
17-moddasida bo'lsa, zarur bo'lgan hollarda transport vositasini to'xtatish hamda uni boshqarish va undan foydalanish huquqini beruvchi hujjatlarni transport vositasiga, shuningdek, tashilayotgan yuklarga oid hujjatlarni tekshirish, haydovchi yoki yukni kuzatib borayotgan shaxs bilan birgalikda transport vositasini va yuklarni tashqi ko'zdan kechirish, qonunchilikda nazarda tutilgan hollarda va tartibda transport vositalarini va shaxslarni ushlashni, ko'rikdan o'tkazishni amalga oshirish, shaxslarni transport vositasini boshqarishdan chetlashtirish, transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarni olib qo'yish, shuningdek, transport vositalarini saqlab turiladigan joyga qo'yish uchun olib borish huquqi ham berilgan. Lavhada yo'l patrul xizmati xodimi haydovchiga tushuntirib berib, to'g'ri qonuniy talab qo'ygan. Hujjatimni bersiz-ku, sizning asl hujjatingizni shu yerda beraman, aka. Marhamat qilib yonimga o'tib oling. Kuch ishlatishga majbur qilmang. Kuch ishlatishga sizlar anaqalar yo'q. Shu joyida yana ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunga murojaat qilsak. 22-modda jismoniy kuch ishlatish, jinoyatlarga va ma'muriy huquqbuzarliklarga chek qo'yish maqsadida ichki ishlar organi xodimiga kuch ishlatilmaydigan usullar foyda bermasa, u quyidagi hollarda shaxsan o'zi yoki bo'linma tarkibida jismoniy kuch ishlatish, shu jumladan kurashning jang usullarini qo'llash huquqiga ega bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, ichki ishlar organi xodimi huquqbuzarlikni aniqlash, davom etishiga barham berish va oldini olish uchun xizmat vazifasi doirasida barcha choralarni ko'radi. Lekin qonunda faqat planshet moslamasi orqali aniqlansin deyilmagan. Jismoniy shaxsga, masalan, o'zimga tegishli bo'lgan transport vositasini foydalanish uchun yaqin do'stimga topshirishdan oldin notarial tartibda tegishli hujjatni, ya'ni ishonchnomani rasmiylashtiraman. Rasmiylashtirilgan ishonchnoma notarial idoraning maxsus elektron dasturlariga kiritiladi. Ushbu elektron dasturlar yo'l harakati xavfsizligi xizmatining maxsus dasturlari bilan integratsiya qilinganligi sababli yo'lda yaqin do'stimni yo'l patrul xizmat xodimi to'xtatadigan bo'lsa, rasmiylashtirilgan ishonchnoma onlayn rejimda xodimning planshet moslamasida aks etadi. Yuridik shaxsga tegishli bo'lgan transport vositasidan foydalanishda mazkur yuridik shaxsning vakolati doirasida haydovchiga ishonchnoma yoki yo'l varaqasi rasmiylashtirib beriladi. Mazkur ishonchnoma yoki yo'l varaqasi notarial idora tomonidan tasdiqlanmaydi hamda qaysidir yagona elektron dasturga kiritilmaydi. Shu sababli yo'lda yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan tekshirilganda xodimning planshet moslamasida mazkur ishonchnomalar ko'rinmaydi. Qonun va qoidalarni bilish, huquqlarni talab qilish bu yaxshi albatta. Agarda shu paytning o'zida majburiyatimizni ham bilib qo'ysak, foydadan xoli bo'lmaydi. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin.